Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlarni Lacetti narxlari bilan tanishtirib o'taman. Dastlabki Lacetti 2013-yil 1.6 avtomat 108 000 probegda narxi 10 700 AQSh dollarida. Keyingi Lacetti 2012-yil 1.8 mexanika 130 000 probegda narxi 8500 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2013-yil 1.8 avtomat 235 000 probegda narxi 7800. Keyingi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 460 000 probegda narxi atigi 5500 AQSh dollari. Keyingi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 270 000 probegda 6700 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2011-yil 1.8 avtomat 120 000 probegda narxi 8600 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2012-yil 1.8 avtomat 134 000 probegda narxi 8800. Navbatdagi Lacetti 2013-yil 1.6 avtomat 210 000 probegda buning ham narxi 8800 AQSh dollarida. Keyingi Lacetti 2012-yil 1.8 mexanika 210 000 probegda narxi 6900 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2013-yil 1.6 avtomat 256 000 probegda narxi 8400. Navbatdagi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 150 000 probegda narxi 8700 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 205 000 probegda narxi 7200 AQSh dollarida. Keyingi Lacetti 2012-yil 1.8 mexanika 246 000 probegda narxi 7800 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 183 000 probegda narxi 7500 AQSh dollarida. Keyingi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 200 000 probegda narxi 7000 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 201 000 probegda narxi 7800 AQSh dollarida. Keyingi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 196 000 probegda narxi 7900 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 231 000 probegda narxi 7700 AQSh dollarida. Navbatdagi Lacetti 2012-yil 1.8 mexanika 330 000 probegda narxi 7500 AQSh dollarida. Keyingi Lacetti 2011-yil 1.8 mexanika 205 000 probegda narxi 8500 AQSh dollarida. Shuning bilan bugungi video kontentimiz o'z nihoyasiga yetdi aziz do'stlar. Like va podpiskalarni unutmaymiz.